payg'ambarimiz aytdilar. Tahorat qilishingda qo'llaringni yuvgin, qo'llaringni yaxshilab yuvgin. Og'zingni va burningni yaxshilab chayqagin. Qachonki sen og'zingga suv olib tupurganingda, burningga suv olib tashaganingda, og'zing va burning va yuzingda sodir bo'lgan gunohlar tushib ketadi dedilar. Yuzingni yaxshilab yuvgin. Yuzlaringni, peshonangni, jag'laringni pastini yuvganingda shu suvlarning tomchilari bilan seni gunohlaring to'kiladi dedilar. Qo'lingni yaxshilab yuvgin. Qo'lingni yuvayotganingda chig'anoqlari bilan qo'shib yuvayotganda oqayotgan suvlar seni qo'lingda sodir bo'lgan gunohlarni to'kib yuboradi dedilar. Boshingga mas tortgin. Boshingga mas tortganingda sochlaringdan to'kilgan tomchilar seni boshingdagi gunohlarni to'kadi. Oyoqlaringni yaxshilab yuvgin. Oyog'ingda qachon gunoh va qanday gunoh qilgan bo'lsang, oyog'ingdagi suvlar gunohlaringni yuvib ketadi dedilar.